Navoiy viloyati 2-chi sektor rahbari viloyat prokurori boshligidagi ishchi guruh tomonidan G'ozg'on shahrida sayyor qabul o'tkazildi. Unda fuqarolar murojaatlari o'rganilib, yechimi bo'yicha chora-tadbirlar belgilandi. Bugün odamlar biror-bir muammosini hal etish uchun davlat idoralariga emas, aksincha davlat idoralari va mutasaddi tashkilotlar xalq oldiga kelmoqda. Viloyat prokurori boshchiligida G'ozon shahridagi Tumar mahallasi tashkil etilgan sayyor qabul ham ana shu maqsadlarga qaratildi. Qabul davomida fuqarolar tomonidan bank kreditlari ajratish, yo'l ta'miri, ishga joylashtirish, kasb-hunarga o'qitish, davlat tomonidan subsidiya mablag'lari asosida tikuv mashinkalari olib berish, oliy ta'lim muassasalariga o'qish to'lovlariga ko'maklashish va tibbiy xizmat kabi ijtimoiy-iqtisodiy masalalarni o'z ichiga oldi. Kelib tushgan 20 dan ortiq murojaat larning bir qismi joyida hal etilib, amaliy ko'maklashildi. Murojaatlarda bandlik bilan bog'liq masalalar ham mavjud bo'lib, aksariyati joyida hal etildi. Tadbirda yoshlar masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Jumladan Dilshod Bahronov 1 million dasturchi loyihasi bo'yicha kredit olishga so'ragan ko'magi viloyat prokurori tomonidan nazoratga olinib, qisqa fursatda yechim topadigan bo'ldi. Dilsora Saidova esa ingliz tilini mukammal o'rganishni maqsad qilgan, biroq o'quv kurslariga borishga mablag'i yo'qligi bois o'z masalasiga ko'mak so'radi. Albatta, bu murojaat ham shu yerning o'zida hal etildi. O'qish uchun menga mablag' yetarli emas edi. Shunga viloyat prokuroriga murojaat qildim va murojaatim ijobiy hal bo'ldi. Shu kurslarda o'qib, ingliz tilini tamomlab yoshlarga o'zimni bilimimni o'rgataman. Tarjimonlik sohasida o'z faoliyatimni olib bormoqchi edim. Xulosa qilib aytganda, davlat idoralari vakillarining ommaviy qabullari fuqarolarning huquq va erkinliklarini hamda qonuniy manfaatlarini ro'yobga chiqarish, odamlarning ijtimoiy kayfiyatini baholash imkonini beradi.